insonlar uchun ziynatli qilib qo'yildi shulardan birinchisi ayollar ayollar ziynatli qilib qo'yildi erkak kishining tabiatida ayolga go'zallikka intilish bor ayolni ko'rsa unga e'tibor qaratsa uning jinsiy g'arizalari qo'ziydigan qilib qo'ygan alloh yaratgan uni shunday qilib yaratgan endi erkak o'zini ushlash kerak taqvo qilishligi kerak payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar men o'zimdan keyin erkaklarga ayollardan ko'ra zararliroq fitnani qoldirmadim o'zimdan keyin erkaklarga ayollardan ko'ra zararliroq fitna qoldirmadim ana shuning uchun ham bizni dinimizda nomahram ayolni nomahram ayolni ko'rgan erkak ko'zini quyi tutadi misol uchun erkak kishi ko'chada ketyapti mashinasida ketayotgandir nomahram ayolga ko'zi tushdi ko'zi tushgandan keyingi ikkinchi bor nazarni ergashtirmasin ikkinchi bor nazar solsa ana uning ichida g'alayon paydo bo'ladi ichida tufon paydo bo'ladi va alal oqibat alloh asrasinki shu insonni zinoga chorlaydi ana yani shu zinodan saqlaninglar deganlar ayollarni fitnaligi mana shu yerda eng katta fitna erkaklar uchun ayollar shuning uchun alloh taolo qur'oni karimda eng avval nisa dedi ayollardan bo'lgan ya'ni ayollarbi ya'niki ularga ziynatli qilib قيل ديدة دي.